Yuzimni ko'rsanglar, endi chaqaloqni yuzidek bu, qaranglar, mazza. Ertalab tursam, yaltirab turibdi yuzim, как будто man qanaqadir yuzimga ukol yoki там pilinglar qilgandek. Demak, bu narsamiz bizada oddiy. Qaranglar, buning uchun mana bizga nima kerak? Глина. Глина soldim, именно oqidan soldim kecha. Ozgina bodom yog'idan soldim. Вообще, bilasizlarmi, gap yo'q. Va, конечно, endi man mana bu профессиональный maskadan qildim. Именно Revitalizing Biofitani 6D maskasidan, mana shu uchta narsadan hozir man sizlarga maska tayyorlab ko'rsataman. Demak, maskadan ozgina solamiz. Ну, где-то bir choy qoshiq yetadi. Mana bunga где-то bir choy qoshiqda mana shunaqa глина soldim. Mana крымская, ya'ni очищающая белая глина va bodom yog'idan тоже bir choy qoshiqcha где-то soldim. Ana. Yaxshilab aralashtiramiz massani. Massa tayyor, o'rtoqlar, faqat massani кисточка da surmaysizlar. Aynan buni qo'lda surish kerak, chunki массировать qilib biriktirish uchun yuzda. Mana shu holatda mana. Mana, ko'ryapsizlarmi? Mana. A, to'kilib ketadi ozgina, но ничего. O'zinglarni vannanglar, keyin tozalab olasizlar. Mana shunaqa qilib biriktirish kerak. Yaxshilab hamma joyiga suramiz. Hamma joyimga surdim. Mana lablarga ham. 15 daqiqa maskani qo'yasizlar yuzinglarda. 15 minutdan keyin yuvib tashlaymiz. Shunaqa yumshoq, shunaqa, как будто chi, bilasizlarmi, anu ichiga narsa to'lib qolgan yuzdek.